interyer dersi 8-ci qadam. Bundan oldingi darsligimizda qilingan rendermizni kerakli holatlarda saqlantirib qoldik. Ya'ni ba'zilarda Lightmix o'chib qolib, ba'zilarda ketma-ket masalan yana qildi. Masalan, keyingi rasm mana. Keyingi rasm va keyingi rasm shunaqa. Qanaqadir qiziqarli videoda ishlash uchun xuddi hozirgi holatga bi saqlab olishingiz mumkin o'zingizga. Ana endi keyingi rakursni ishlashni o'rganamiz. Xuddi mana shu kameramizdan o'zidan olib, yana bitta nusxa olamiz. Buni nastroykasiga kirib, oldin targetni o'chiramiz. Okay. Yana bitta nusxa. Copy. Bu tomonga o'tib, hozir kameramizni o'rnatamiz mana. Yoniga boryapmiz. Klippingni qaytaramiz orqaga. Shunaqa. Target distance'ni mana bu divanın üstiga olib kelib qo'yamiz mana. Okay, va targetimizni yoqsa ham bo'laveradi endi. Klippingni qaytaramiz. Okay, shunaqa. Bosamiz start interactive. Ana endi oldimizdagi turgan obyektimizni xira qilib orqa tomondagi tiniq qilishimiz mumkin. Bosamiz F10. Render setup bo'limiga kirganimizdan keyin u yerdan kamera bo'limiga kiramiz va dof effekt qismini yoqib qo'yamiz mana uchun. Endi kameramizga kirib, bu yerdan ham dof of file qismini yoqib qo'yamiz mana. Xo'p, F-stop bo'limiga kelib, 16 deb turgan darajani tushirib qo'yamiz. Masalan, 3. Ana endi oldimizda yaqinda turgan obyekt xira bo'lyapti. Orqa tomondagi obyektimiz tiniq holatda ko'rinyapti mana. Ya'ni targetimizda qayerda turgan bo'lsa, o'sha joyini bizga tiniq qilib ko'rsatib beradi bu narsa. Ya'ni shunaqa oldimizdagi turgan narsa xira bo'ladi, orqa tomondagi turgan narsamiz tiniq bo'ladi. Ana endi targetimizdan oldimizga olib keladigan bo'lsak, orqa tomonimiz xira bo'ladi. Ya'ni shu joydagi stolimizni yoniga olib kelaylik targetimizni. Ya'ni shunaqa. Ana endi orqa tomonimiz xira, o'sha stolimiz bizga tiniq holatda ko'rinadi mana. Darajasini 3 emas, biroz orttirib qo'yamiz. Ya'ni bu qadar katta farq kerak emas, 8 qilib qo'yamiz. Yana bitta kamera qo'ydik mana, shuni o'zini ham render qilib olishimiz mumkin. Xuddi mana shu kameraning o'zidan yana bitta nusxa olamiz. Ya'ni shunaqa. Targetimizni divanimizni yuzasiga olib kelib qo'yamiz mana bu joyga. Ana endi targetimizni o'zini ham yoqsa bo'ladi. Yaqinlashtiramiz va fokalimizni biroz ochamiz. Klippingni orqaga qaytaramiz. Shunaqa. Kameramizni o'zini biroz pastroq tushirganimiz yaxshi mana. Endi oldindagi obyektimizni orqaga nisbatan tiniqroq ko'rsatish yo'lini qilamiz. Targetimiz hozircha normal joyda turibdi. Bu yerdan enable yoqamiz va 16 bo'lib turgan qismni 10 qilib qo'yamiz mana. Endi orqaga nisbatan bizni o'sha targetimizda turgan hudud yaxshiroq ko'zga tashlanadigan bo'lib ko'rinadi. Bu ham bitta kamera rakursi. Bundan ham chiqamiz. Ushbu svetilliklarimizdan ushlaymiz va bularga close up kamera qo'yamiz. Close up stildagi kamera. Va chiroqlarimizdan ushlab, bularga close up rakurs qo'yamiz mana. Create kamera. Bu tomonimizga o'tkazamiz.
Birinci navbatda avtomatik vertikalni o'chiramiz mana. Va focal view'imizni qisqartiramiz. Shunaqa. Kameramizni o'zini lokal yo'nalishi bo'yicha orqaga tortamiz. Va mana navbatdagi yana bitta kadrimiz. Endi asosiy ishimizga o'tsak bo'ladi. Keyingi qiladigan ishimiz oshxona mebeliga qo'shimcha qo'shish bo'ladi. Renderimizga qilamiz stop. Patologimizni sloydan chiqaramiz. Va olib kirilgan modellar ichidan mana shu qoshiq velika modellarimizdan olib kiramiz va bu yerdan kattasini tanlaymiz, ya'ni 450lik bor, 600lik bor. Bizga shu 600lik kerak. Faqat mana shu modelimiz bilan, mana shu modelimizdan o'zini ikkalasini ushlab qolamiz, ya'ni hide and selection. Ishlashimizni yanada osonlashtirib, yengillashtirib beradi bu narsa. Bu yerdan bizga mana shu modelimizga kerak. Va buni o'zini alohida geometriya qilib ajratib olamiz, ya'ni shularni. Qilamiz detach. Endi bu eshikni o'zini biroz pastroq tushirib qo'yamiz. Va mana mana bu qismini udalt qo'yaramiz, teshik bo'lish uchun ichkari tomoni mana. Endi ushbu modelimizni shu yerga tiqib qo'yishimiz kerak. Bunga ham beramiz edit poly va tepadagi qismini biroz ko'tarib qo'yamiz, ya'ni shunaqa. Mana bu yon tomondagi yog'och qismlarini alohida material beramiz, shuning uchun buni hozir alohida ajratib qo'yganimiz yaxshi. Va mana bu metallik qismlarimizni ham alohida ajratib qo'yganimiz yaxshi. Xo'p, mana bu joyda bizning yana bitta metal qismimiz bor. Bundan ham o'sha ruchkasini alohida ajratib olamiz. Ruchkasidan to'g'rini solib, tepaga ko'taramiz va o'zimizni modelimizga qo'yib qo'yamiz mana. Mana bu joydagi 600 mm'lik degan yozuvni o'chirib qo'ysak ham bo'ladi endi. Bosamiz M. Va bu yerdan ushbu modelimizni materialdan nusxalaymiz. 10-chi material va yog'ochli qismimizni ushlab, shundan o'zimizning modelimizga ham beramiz mana. Bosamiz M. Metallik qismi kerak endi shuni. Ya'ni mana bu qism. O'zimizning ruchkamizni ushlab, xuddi shundan berib qo'ysak bo'ladi yoki yon tomondagi modellarimizga berib qo'ysak bo'ladi, chunki ruchkamizning zotan o'zini materiali bor. Tayyor. Endi bularni hammasini ushlab, shunchaki bitta gruppa qilib qo'yishimiz kerak. Ha, unhide L. Va mana tayyor.
Mana shu qismiga kelib, bitta kamera qo'yamiz. Chiroyliroq bitta joydan. Bo'ladi shu yer ya'ni. Bosamiz create kamera. Bu tomonimizga o'tib bosamiz K. Kameramizdan ushlaymiz. Va biroz orqaga qaytarib qo'yamiz hozircha. Ana endi focal view'imizni qisqartiramiz. Shunaqa. Kameramizni to'g'ri lokal yo'nalish bo'yicha orqaga tortamiz. Bosamiz start interactive. Va mana asosiy yorug'ligimizni biroz orttiramiz. Okay. Keyingi darsda ko'rishguncha, hozircha ustub.